odamlar mana norozi bo'lib yig'ilishib, ish tashlash e'lon qilishmoqchi. Hozir mana sabablarni, norozilik sabablarini qiziqib hozir ko'ramiz, eshitamiz odamlarning o'zidan. Assalomu alaykum. Hozir nimadan norozi bo'lyapsizlar? Olilar tushib ketgan. Olilar tushirib olgan. Nalayapsiz 4-5 odam beri. Ana bo'ladi, mana bo'ladi, ertaga indinga deyapti. Qachongacha endi? Yema men ham oylik to'ladim. Bitta men ishlasam oilada. Qanday boqadim? O'ylaylar-ki, o'zi aqlatib 2 milliondan oshiq bo'lsa, 20 ming oylik chiqaram, qaysi non hisob pul? O'ylayapti bu narsa. Sizning oyligingiz 20 ming chiqdimi? 20 ming so'm, bir oy ishlaganman. Xorazmdagi qatlaganman. 20 ming so'm. 20 ming so'm. 450 so'm chiqqanlar ham bor. 450 so'm. Ming so'm ham emas. U 20 ming so'm. Adatingizga ham yetmaydigan pul. Adashmayapsizmi? Adashmayapman, qarish o'ymayman, ko'rsatishim. Bir yil 3 oy bo'lib tikanmish, noto'g'ri hisob kitob ketayotgan ekan. Tekshiruvchilarning gapida bu. Endi mana shu 5 oydan beri uni sababini topdik dedi. Endi o'sha olgan oyliklaridan to'laysizlar deyapti. U bizning aybimiz emas u. Ularning aybi. Masalan, kompyuterda haligi programmalashtirishda noto'g'ri hisoblash qo'ygan ekan, noto'g'ri hisob ketgan ekan. Bir yil 3 oy bo'ldi bu narsa. Endi topishdi. Mana qanday? Mana 2018-yilgacha zo'r ishladik. Ish yaxshi bo'ldi. 2018-yildan mana Toshkentdan rahbarlar keldi. Shundan keyin bu yerga shunaqa parokanda tushunmovchilik, shunaqa narsalar davom etyapti. Hozir biz endi qachongacha endi qiynalamiz. Milliardli mashinani tashib yuribmiz. Kechalar bilan uxlamayapmiz kerak bo'lsa. Uxlatmasdan ishlatishyapti kerak bo'lsa. 20 326 so'm. O'zi 5 ming kartamda pul bor. Siz Xorazmlarga qatnagansiz, ha, treyler. Endi haydovchisiz, treyler haydovchisiz. Hammada shunaqa, bitta menda emas. Hamma mana shu yerda bekarga to'planib turgan yo'l bor. Bizga oilam, bola chaqamiz bor. Ishlagan haqini kari cho'kini chiqarib beramiz ishga. Necha risk, qancha yo'q qo'yganimiz, qayerga borib kelishimiz, uxlamasdan yurganlarimiz. Nima qilsak, ashu so'shni chiqarib beraman degan, necha oy bo'ldi chiqargani yo'q. 4 oy bo'ldi, 5 oy bo'ldi. Rahbarlar Toshkentga ketishgan kecha. Hayotdan bo'lishidan qat'iy nazar kim bo'lsa kelish kerak. Yemaydi. Yaxshi, rahbariyatni kutamiz. Endi hozir mana Asakadagi GM zavodini mana garaj idorasining oldida turibmiz. Ishchilari, oliylari qisqartirilib, hattoki mana o'zingizlar eshitdinglar, 20 ming oylik olgan, 450 so'm oylik olgan ishchilar ham chiqqan ekan. Endi bunga qanday qilib rahbariyat nima deb izoh beradi? Rahbariyat izohini olishga harakat qilamiz. Kuzatib boringlar. Rahmat.